O'rtoqlar, bugungi setlarimiz tayyor bo'lishdi. Mana shu бесподобный setimizdan ta'mdayam, ko'rinishdayam bir-birini takrorlamaydigan mazali к чаю setimizdan sotuvda bor. 250 ming so'm. Buni ichiga kiradi 12 ta фруктовый подушка. Фруктовый подушка desertimizni ichida limon, olcha и olma. Rosa кисло-сладкий, krem xush ko'rmaydiganligi, choy bilan shirinlikni ichish yaxshi ko'radiganligi ayni muddao og'izda eriydigan песочный тесто. Keyin bizani четкий, добрый pahlavamiz bor bu setni ichida. Og'izda eriydigan, bezeli, нежный imiz, qoshiqlab qoshiqlab yeydigan desert. Mazza qilib mana shular bor. Нежный, прям tortdek bo'ldi o'zi ham. Объем ini telefon yetkazib bera olyaptimi, bilmayman. Shunaqa 9 ta dona pahlava.